X2 var ekan sotiladigan, yil 2015-yil. Gidravlik konditsioneri bor. 1.6 motor, rangi oq. Hoş, ana. Yuztalik metan baloni bor. Zapaskasi joyida. Baloni gido ekan. Bu taraflarni ko'ramiz. Saloni. Rastoy salon. Probegi necha ekan? 200 ming, 204 ming yurgan. Faqat naqdmi aka bu? Naqd varaga o'ylayveramiz. Varanti o'ylaysiz, kraska betnolari qayerda bu? Betno anov kirlar bilan kapot uchiga bor. Kapot uchida kim bitta bir kim bitta joyda kirlar ostida bor. Bo'ldi, bu bosh joyi toza. Temir metan aka. Ularni ko'rdik. 15 ekan. Telefon nomeringizni ayting. 97-lik 785 55 46. Xa 1 bor ekan. Yil 2007-yil. Soni Strambler. Gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Rangi oq. 45 million deyilyapti, yana savdolashsa bo'ladi. Propani bor, zapaskasi joyida. Baloni kumxo salon, super salon chiqol qilingan. Buni 799 ming kilometr yurgan probek. Buni kraskasi qanaqa aka? Kraskasi 40% bor. 40% kraska yegan. Propan gazi bor. Bu ham shu naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi buni? Variant qilsa bo'ladi. Gaplashsa bo'lar ekan. 45 deyapti ekan. Telefon nomeringizni ayting. O'sha nomer. 97-lik 785 55 46. 1 bor ekan mana. Toza haydalgan, kraskasi yo'q, benzinda yurgan ponli, 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Shampanski svet rangi. Baloni kumxo ekan buni ham. Gaz kesin bilmaymiz. Donus. Zapaskasi joyida. Saloni super. 78.500 kilometr yurgan. Baqol haydalgan ekan. Mana orqa salonlari. 60 million deyilyapti, savdolashsa bo'ladi. Ya 65. Zo'r adashtirdim. Kraskasi yo'q. Faqat naqdmi yo variant ham bormi? Faqat naqd sotasiz. Telefon nomeringizni ayting aka. 99-lik. 522. 6811. Nexia 2 bor ekan. Yil 2013-yil. 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Metan o'rnatilgan, rangi oq. Baloni. Saloni super.
Demir metan. Zapas kasi joyida. Orqa saloni. Hoş 72 bin yürgen. Holati zo'r. Pulti bor. Kraska yo'q, petno yo'q. 68 million deyilyapti. Kelishtirib beradi. Telefon nomeringiz ayting. 72 ming yurgan. Probegi. Yo, nima? Uni ko'rdim. Nomeringiz ayting. 99. 99lik. 771. 771. 98 36. 98 bir bor ekan. Yil 2007-yil. 2007 super kondisioner. Gidravlikasi bor. Son stran bilir. Rangi oq. Hoş. Balonu var. Barum eken balonu. Bana yan taraftan. Kratkası koza. Ona gazı bir yakıcı ulaştırırken. Zapas kancı oydu. Nah 8 milyon sun. Salon. Salon süper. Hoş 247 bin kilometre yürgen probek. Metani propani bu propan gazı var. Bunu kraskas kanaka. Petno bor aka. Ha, mayda shuda petnolari bor. Kraska katta kraska yo'q. Katta joyda bor. Ha, u naq Naqdga faqat variantsa bo'ladi. Variant yo'q. Nomeringiz ayting aka. O'sha nomer aka. Qaytarib aytavering, baloqda. 99 99lik 771 98 36. 98 36. Nexia 2 bor ekan, sotiladigan. Yil 2009-yil. Son stran bilir. Kondisioner yo'q, gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan. Seri rang, rangi. Hoş, balonları. Ha, orqani so'ring. Ha. Yustalik temir metani bor. Metani bor. Zapaskasi ham joyida. Salon super. Chap krilosida kraskasi bor ekan, qolgan joyi toza deyapti. 12000. 121000 kilometr yurgan. Faqat shu krilosida amaka kraska. Mana shu yerda kraskasi bor. Krilosida nimasi deymi? Mana shamda ko'rinib turibdi, o'zi bilinib turibdi. Mana shu turgan joyida mana o'z dog'i bilinib turibdi. Ha, qolgan joyi toza ya? Qolgan joyiga javob. Sheralak aka zeringiz. Rahmat. Naqdmi yo variantsa bo'ladi aka? Kelishamiz. Variantga gaplashsa bo'ladi. 9. Telefon nomeringiz ayting aka. 94'lik 510 76 76 Nexia 2 var, 2009 yıl, narxi 55 milyon sum. 1.6 motor, gidravlikasi var, kondisioner yok. Metan o'rnatilgan. Shu bayog'iga keyin eshigiga 2 petnosi var. Qolgan joyi toza ekan, kraska yemagan, katta kraska yemagan. Saloni super.
işgal qilingan baloni. Bars degan balon ekan. Yuztalik metani bor. Zapaskasi joyida buni ham. Bir 165 000 kilometr yurgan probek. Mexanika korobkasi. Mejigarlari bor-a? Bu faqat naqdmi yoki variantsi bo'ladimi? Yo'q, naqdda 55 million so'm. Telefon nomeringizni ayting aka. 97lik 810 57.07 2 bor ekan. Yili 2011-yil, narxi 55 million deyilyapti. Soni xachir. Konditsioner yo'q, gidravlikasi bor. Rangi seri rang. Baloni solis balon ekan. Salon prostoy, ishg'ol qilingan. Propan propani bor, zapaskan joyiga qo'yilgan. Mana saloni. Yetti. Probegi necha? 280. 280 ming yurgan. Kraskasi ham bor. Kraska petna bor. Orqa krilo. Orqa krilo'da petnosi bor bo'ldi, qolgan joyi toza. Naqdmi yoki variantsi bo'ladi? Naqd. Savdolasi bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 377 60.00 Nexia 2 bor, yili 2016-yil, super konditsioner, 1.6 motor, metan o'rnatilgan, rangi oq, kraskasi toza, kraska qilinmagan. Yuztalik metani bor, zapaskasi yangi turibdi, kraskalari tushmagan. Tushmagan. Balon 4 mexga balon qo'yilgan. Saloni super ekan. Saloni super. Probegi 93 ming. Lasetti sideni qo'yilgan. Mejikarlari bor. Magnetofon kolonka qilingan. Ichlari Euro qilingan. Ha bu kraskasi yo'q edi-za? 100%. Variant bo'ladimi faqat naqdmi? Variant yo'q, naqd. Naqdga sotasiz. Telefon nomeringizni ayting aka. 91lik. 91lik 900 97-96. Qayerdan olishni dediz? Shu Denovda. Denovda 85 million so'm, yil 2018-yil. Metan o'rnatilgan. Super konditsioner. Baloni. Yingilong degan balon ekan. Salon super. Korobkasi mexanika. 13 000 kilometr yurgan. Mana saloni orqa ishg'ol qilingan. Bu ikinci fasıl.
Kraskası toza ya hamma joyi aka. 2000 yurgan ekan aka. 13000 kilometr yurgan. Telefon nomeringiz aytasizmi amak? 97. 97lik 225 225 0505. 05 bor ekan. Chiqqaniga 10 kun bo'pti. Yangi 2-chi pozitsiya. Rangi oq. 1.5 million deyilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Mana baloni. Yangi o'zi qancha bo'lgan? Champiro degan balon ekan. Hamma joy top toza, hali lisensiya o'rnatilmagan, benzinda yuribdi. Korobkasi mexanika. Salon super. Sveji. Bir 82 kilometr yurgan. Salonni mashinadan chiqqanda. Salonni o'zidan. Aka, bu faqat naqdmi yo variantsa bo'ladimi? Yo, naqd. Naqd. Savdolasa bo'ladi, lekin kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz ayting aka. 91. 91lik 581 5 581 5423. 5423. Yili 2019-yil. 155 million so'm deyilyapti. Yana savdolashsa bo'ladi. Ketay. Mana orqadan ko'rinishi. Bir 8 ekan. Balonlari. Salon super. Mexanik ekan korobkas. Probegi necha? 15800. 15800 yurgan kilometr. Kraskasi qanday? Kraskasi toza. Naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqd. Telefon nomeringiz ayting aka. 97lik. 97lik 533. 0030. 0030. Qayerda mashina? Park bor ekan, sotiladigan. Yili 2015-yil, 53 million deyilyapti. Rangi oq. Mana aylantirib ko'rsataman. Optimo balon qo'yilgan. Beram biz bayram. O'lab turmasin. Mashin portingimiz. Salon Prastoy. Mexanika. Korobkasi. 139 000 kilometr yurgan. 53 million savdolasi bo'ladi. Kraskasi qanaqa aka? 1 million. Qolgan joyi toza. Faqat naqdmi yo variantsa bo'ladi. Hech kim o'tilmagan. Bu o'rtin jiyanimdakida. Telefon nomeringiz ayting aka. 99 673 82 71 9 82 79. 1.8 motorlik. Yili 2009-yil. 70 million deyilyapti. Rangi oq. 3-chi pozitsiya. Avtomat korobka mexanika qilingan. Baloni mana. Sailon degan balon ekan. Yuztalik metan baloni bor. Zapaskasi ham joyida. Kraskasi qanaqa aka? Kraska, ketma kraska bor.
Brekti kreski petnoları bor ekan. Ya balang o'tirib piska tortilyapti. Salon super. Chiqol qilingan. Super salon. 193 000 km yurgan. Bu faqat naqdmi yo variant ham berasizmi variantki? Faqat naqddan 70 000 sanasa bu yo. Kelishtirib berasiz lekin 65300 bermadi. 65300 ga bermadingiz ha? Telefon nomeringiz ayting. 97 lik 552 55 55 53. Qayerda mashina bu? Kelish bor ekan yili 2019 yil 87 million so'm deyilyapti. Metan o'rnatilgan, rangi oq. Balona Gedo 7 ekan. 100 talik metani bor. Kalpaklar shuni turibdi. Zapaskasi ham joyida. Yangi mashin. Salon super. Oldini ko'ramiz. Karobkasi mexanika. 8957. 8000 yurgan. 89000 km yurgan. Kraskasi qanaqa? Variant gaplashsa bo'ladi. Pozitsiya necha edi buni? 2-chi pozitsiya. Telefon nomeringiz? 90lik. 197. 78. Bor ekan, yili 2016 yil, 70 million deyilyapti. Rangi oq. Mana qiziqadiganlar bo'lsa, ko'rasizlar. Mana chiqol qilingan. Probegi necha? 98 ming ekan-a. Xo'sh, qanday urilgan, kraska yegan joylari bormi? Yo'q-a, toza-ya. Xo'p, faqat naqdmi, variant ham bormi? Naqdga. Telefon nomeringiz ayting aka. 99lik. 420. 90-96. Hamma joyi toza. Ki bor ekan, rangi oq, yili 2011 yil. Sonus motor xachir. Konditsioneri yo'q, gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan. Artrezzo degan balon ekan. Balon nechtalik ekan? 100 talik temir, ha? Temir balon bor. Saloni prostoy. Parda qo'yilgan. Karobkasi mexanika. 229 000 km yurgan. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi bormi? Yo'q. Petnolarchi? Qayerda petno? Kapotda bor. Kapotda, faqat kapotda petno bor-a? Bo'ldi, faqat naqd sotasizmi, variant ham qilsa bo'ladi? Variant ham qilsa bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 99lik. 421. 78 84. 06 bor ekan. Rangi oq. 30 million deyilyapti, yili 82 yil. Ana balonlari, diska balon. 20. Buni metani bor 100 talik.
saloni, orqa salon parda qo'yilgan, chiqol qilingan. Xo'sh, mana oldi. Salon. 30 million deyilyapti, 25 ga bermayapti. Savdolashsa bo'ladi. Kelishtirib beramiz. Bemorlar gaplashasizlar. Telefon nomeringiz necha aka? 91lik. 577. 21 81 81 bor ekan. Yili 1985 yil, mendan katta ekan mashin. 30 million deyapti. 21 million savdo bo'libdi, berilmagan. Dokumenti hammasi yuz qilingan dokumentlar. Problem bo'lmaydi, faqat nomer olish kerak. Mana balonlari. Yangi motor qilingan. Mana orqa salon pardasi bor. Chiqol qilingan. Mana oldi. Buni probega shart emas bularni. Aka faqat naqd sotasizmi yo variant ham qilsa bo'ladimi? Yo, variant. Faqat naqdda. Telefon nomeringiz ayting. 518 88 88 91 91 518 88 88 88 88. Damas labo qilingan, yili 99-yil, 60 million deyilyapti. Saloni. Zim. Bizga o ichiga 4 ta 5 ta odam kerak emas. Bizga faqat yukka kerak. Aka ortasi yukda. Endi shundan gapin. Sen aytasan, aqlga yukka olasan, 4 ta odam olib kirib ketasiz. Zo'r qilingan, damasdi. Labo qilib yasagan. Probegi 675 000 ko'rsatyapti. Lekin ko'rinishi zo'r. 91lik 235 89 67 67 bu o'zimniki. Captiva 4 yili 2018-yil. Narxi 26,5 million dollar deyilyapti. Yana savdolashadi, kelishtirib beradi. Mana baloni. Wind Force degan balon ekan. Salon super. Tonirovka qilingan. Mana 3-chi qatori. Avtomat korobka. Yangi mashin. Tanirovkan dokumenti bor-a? Beş bin kilometre yürüyen. Aka, fakat nakt da? Yok, varantisi var. Nakt. Geliştir bir aldı. Geliştir bir aldı. Telefon nömeri zaten aka.
90'lık 522 22-23 22-23 sotiladi yili 2020 yıl 85 milyon so'm deyilyapti. Rangi oq. Balona Green Max ekan balon. Orqadan ko'rinishi. Salon. Yangi mashinda hech qanaqa kraska yo naqa narsa bo'lmagan, yangi mashin. Xo'sh. Kilometri 509 kilometr yurgan, 500 kilometr yurgan. Faqat naqd sotasmi yo variant ham qilsa bo'ladimi? Naqdda? Telefon nomeringizni ayting. 90'lık 747 747 58 30 58 30